Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari, bizni kuzatib borayotgan yaqinlarimiz, hamkasblarimiz. Bugun sizlar bilan bodring barglarini zontik bo'lib qolishini, g'ijim bo'lib qolish sabablarini ko'rib o'tamiz. Bizni kuzatib borishni davom eting. Videoni o'tkazmasdan ko'rsalaringiz, o'zlaringizga kerak bo'lgan ma'lumotlarga ega bo'lasiz. 10 Mart'ta ekip tugatilgan bodringlarimiz holati hozirgi kunda mana shunday bo'lib turibdi. Gullash avjida o'zi. Ketishlari normal kesib turibdi. Xo'sh, sizlarga hozir bariga zontik bo'lgan bodringni misol keltiraman. Mana barglar pastga qarab zontik bo'lib turibdi. Xo'sh, nimaga zontik bo'ldi bu? Sababi nima degan savollar bo'ladi. Bizning Telegram guruhimiz bor. Shu yerda obunachilarimiz ko'pisida kuzatilyapti bu bargning zontik bo'lishi. Bu barg zontik bo'lishi birinchi o'rinda kalsiy yetishmovchiligi bo'ladi. Kalsiy yetishmaganda barglar o'sim nuqtalarida nuqsonlar paydo bo'ladi. Xo'sh, aytamiz, biz kalsiyni berib turamiz, tomchilatib sug'orish tizimi orqali deyishlariz mumkin. To'g'ri, kalsiy doimiy berilib turiladi, lekin kalsiy juda sekin harakat qilganligi sababli bugun berilgan kalsiy kerak bo'lsa 15-20 kundan keyin o'sim nuqtaga borib yetishi mumkin yosh barglarga. Qaysidir fazasida uzilish bo'lgan payti barglarda namoyon bo'ladi. Keyin havodagi perepad birdaniga o'zgarib ketsa, kunlarda birdaniga qizib ketgan payti kalsiy o'zlashtirilmay qoladi. Asosan shu yerlarda ko'p kuzatiladi bu narsa. Tuzlar ko'payib ketganligi sababli kalsiy o'zlashtirilish qiyin bo'lib qoladi. Xo'sh, kalsiyni yetishmovchiliklari harorat pasayishi, baland bo'lib ketishiga bog'liq. Bizada kunlar hozir birdaniga qizib ketdi. Shu uchun ham kalsiy yetishmovchiligi bilinib qoldi. Endi ko'p miqdorda emas, lekin ozgina bo'lsa ham mana shu bitta bargda bo'lsa ham bilindi. Keyin biz bunga ishlov olib bordik, mana tepadagi barglarda uji bu alomat ko'rinmayapti. Hammasi odatdagida barqaror ketishni davom etyapti. Kalsiy yetishmovchilik kuzatilganda tezda buni aniqlab unga biz ildizdan endi berib turamiz, lekin ildizdan berilgan kamlik qilganligi sababli yaproqdan, bargidan berishga qaror qildik. Barglardan 10 litrga 20 gram qilib nitrokal degan suyuq kalsiydan foydalandik. Effektlari yaxshi. Mana shunda ham o'zgina bilingan, lekin keyingi barglarda uji bu alomat ko'rinmayapti. Bir marta septik nitrokaldan. Ana endi bu safar o'zimizning retseptimiz bor. Mahalliy dorilardan, qoplik dorilardan tayyorlab sepyamiz. Shu haqida ham hozir sizlarga aytib o'tamiz. Ungacha kalsiy va bor o'simlikka juda kerakli elementlarda. O'sim nuqtani boshqaradigan elementlar mana shular. Xo'sh, kalsiy ildiz tizimi uchun ham, o'suv nimasi uchun ham, xullas uy qurilayotganda g'ishtni loysiz qurib bo'lmaganda kalsiysiz ham o'simlikni o'stirib bo'lmaydi. Shu sababli kalsiy hujayralarni mustahkamligini ta'minlab zamburug'li boshqa bakterial kasalliklarga immunitetini mustahkamlab beradigan element hisoblanadi. Ko'pchilik fosforga e'tiborni beradi-da kalsiyni esdan chiqarib qo'yadi, lekin kalsiy juda muhim oziqa. Uni yetishmasligi bilinsa, tuzatish sal qiyinroq, chunki uzoq vaqtda tuzatish ishlarini olib borishga to'g'ri keladi. Xo'sh, endi bugungi oziqa retseptimiz sizlarga aytib o'tamiz. Xo'sh. Kalsiy nitrat 200 litr suvga 200 gram sollik.
nitrat 200 litrga 100 gram dozada soldik. Keyin unga boramin qo'shdik 100 gram 200 litrga. Va 6 foizlik temirdan 300 gram qo'shdik. Yana 50 gram yantarni kislota ham qo'shganmiz. Bu ozuqa juda yaxshi, tarkibida temir, bor, kalsiy borligi sababli juda yaxshi hisoblanadi. Bargidan doim nima deydi? İloji bo'lsa har haftada 2 marta sepib tursangiz ham zarar qilmaydi. Ösüm temir moddası, magni moddası, barglardagi xlorofillarni ko'payishiga yordam berib, barglarni chiroyli yam yashil turishiga yordam beradi. Tarkibidagi kalsiy va bor esa o'simliklarni o'sim nuqtasini kontrol qilib, ko'proq meva tugishiga yordam beradi. Bugungi videomiz shu ma'lumotlardan iborat edi. Qiziqtirgan savollaringiz bo'lsa Telegram guruhimizda kutamiz. Qolgan kamchiliklarni shu yerda gaplashamiz. Telegram guruhimizga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha.